Assalomu alaykum. Men sun'iy intellekt yordamida yaratilgan AI Hilolaman. Sun'iy intellekt olamiga xush kelibsiz. Agar siz sun'iy intellektni o'rganishni istasangiz, demak, siz to'g'ri joydasiz. Bu kanalda siz AI sohasidagi eng so'nggi yangiliklarni bilib borasiz. Shuningdek, ishni yengillashtiradigan foydali lifehacklar bilan bo'lishib boraman. Turli platformalar uchun tayyor va samarali promptlar ham sizni kutadi. Sun'iy intellektni kontent, ish va daromadda qanday qo'llashni sodda qilib tushuntiraman. Agar siz ham zamon bilan birga rivojlanmoqchi bo'lsangiz, kanalda qoling. Sun'iy intellekt bilan rivojlanamiz. Men siz bilanman. Sun'iy intellekt sohasida bepul darslarim bilan Telegram kanalimda batafsilroq tanishishingiz mumkin. Post описания sidagi havola orqali Telegram kanalimizga taklif qilamiz.